judayam yaxshi anaqalar ko'tardingiz, temalar ko'tardingiz va men o'zimni tajribamdan kelib qiyosladim. Ya'ni har bitta o'sha aytilayotganga men 100% qo'shilaman. Bolalarga grammatika emas, speakingdan boshlashi va yana ya'ni taktikalar, hozir shadowing taktikalari ularni yana o'rganib chiqamiz. Keyin yana o'sha debatlar deb ko'tarishdi. Siz tayyorligingiz yetdingiz va boshqa debatda Bekhzodga bilan kurashmoqchi bo'lgan anaqalar o'sha isbotlar berib, bular 6 oyda shuni erishsa bo'ladi deyapti yoki boshqa odam debatda kim qatnashmoqchi bo'lsa, albatta chaqiramiz va debat o'tkazamiz. Maqsad nima? Maqsad shu narsani asoslab berish. Maqsad o'sha yoshlarimizni bilimini yoki ilmini qaysi yo'nalishda, Bekhzodgani yo'nalishdami yoki traditsion yo'nalishdami yoki umuman boshqa o'quv markazlarini o'zini tanlagan programmasi bor, o'sha yo'nalishdami biz xudo xolisa ko'rib debat qilamiz va unda qatnashib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bizdagi biz ko'rsatuvimizni oxirida nima deymizki, men savol berishim kerak edi yo shu savolni xohlodingiz-u, lekin men berolmay qoldim degan savollar bo'lsa aytsangiz yoki xalqimizga yoki yoshlarimizga o'zingizni tavsiyalaringizni aytsangiz juda ham xursand bo'lardim. Xo'p. Keling, bir bitta savol ajrataylik. Mana hozir mavzuyimiz ham raqobat to'g'risida edi-ku. Raqobatga nazarimda kam to'xtaldik-da. Ko'proq savollarga o'tib ketib qoldik, ko'proq nimadan bizda o'zimizda planlar bo'yicha gaplashib qoldik. Keling, raqobat haqida gapirmoqchiman. Masalan, raqobat nima uchun biz bunaqa mavzu tanladik o'zi? Mana raqobat nima uchun kerak? Raqobat kerak mana shu sohani rivojlanishi uchun. Birinchidan, ikkinchidan yo'q, birinchisiga keling to'yaylik, xalqimizni nima deydi, uruvin deydi-ku ruschasiga. Darajasini oshirishimiz uchun. O'zi mana bizda targetda motoyimiz bor, improve yourself value deymiz. Ya'ni o'z qadringni oshir. Bu moto, targetning motosi. Targetning maqsadi xalqimizni har bir oiladan kamida bitta inson chet tilini gapirishi, gapira olishi. Har bitta xalqimizning ichidan har bitta oilasidan bitta inson chet tilida gapirishi, ingliz tilida gapira olishi. Mana shu bizning maqsadimizdan bittasi. I xalq bunda gapirgandan keyin xalqimizning o'sha darajasi ko'tarilishi. Endi konkurensiya shuning uchun kerak, mana qancha uchim sentrlar ko'paysa, uchim sentr nimadan o'zi tashkil topgan? Deylik, maktabda yaxshi dars berilmaganligi uchun uchim sentrda maktab yaxshi bo'lmaganligi uchun uchim sentr rivojlanib ketib qoldi. Universitet yaxshi dars bermagani uchun uchim sentr rivojlanib ketib qoldi. Mana unga qo'shiladi. Uje bozorda o'zi yaratib berdi uchim sentr rivojlanishini. Ana endi raz shunaqa sharoit bormi, uchim sentrni rivojlantirishimiz kerak. Ko'proq ochilsin, men qarshi emasman. Lekin sog'lom raqobat bo'lsin. Raqobat hamma o'zini ustida ishlab nimadir yangilik qilsa, masalan uchun biz ham raqobatchilarimizni doim kuzatamiz. Marketing bo'limim bor, marketing bo'limi, menejerlar bo'limi hammasi raqobatchilarimizni kuzatadi. Qani kim qanaqa ideya qildi, kim qanaqa yangilik qildi. Endi bizda ichki siyosat bor, trendda yurishimiz kerak, nimadir trend qilishimiz kerak. Kerak emas, masalan uchun kimdandir copywriting qilish trendda yurishimiz kerak dedi. Masalan, yaqinda marketingimizdan chiqishdi-da, aka, biz birikta proyekt qilgan edik, copywriting bo'lib ketib qopti, nima deysiz? Mayli, qilaversin dedim. Shart emas, borib kurashib, bizni proyektimizni qaytarib qilsam. Qaytarib qilsam bo'lish kerak. Kimdir sizni ko'p copywriting qilgan. Mayli dedim. Ya'ni lead sizda bo'ladi. Bu endi biz nimaga olib keladi? Keyin men unga aytdim. Ana endi sen yana boshqa narsa o'ylab top dedim. Yana ustingda ishlaginki, yana bir narsa qilginki, ular hali o'ylamay tursin. Mana shunaqangi bizdan tashqari boshqa mana yirik kattaroq aytgan uchim sentrlar ham ular ham o'zining ustida ishlaydi, to'g'rimi? Bu narsa juda ham zo'r. Masalan, kimdir filialni ko'paytirishga, kimdir dizayn, kimdir sifatini oshirishga, hamma har xil o'ziga taktika, siyosati bor. O'sha holatdan kelib chiqib, hamma o'zining ustida ishlasa, raqobat kuchayadi. Raqobatda tirik qolaman degan, o'zini o'rnini egallayman degan har qanday uchim sentr o'zining ustida ishlaydi. Mana shu narsa menga kerakdi. O'zini ustida ishlagandan keyin boyaga aytganimda menda faqat uchim sentr yo'nalishi emas, bizda o'sha zanjir deymiz, ya'ni biz o'qitib tayyorlaymiz-da, o'zimiz o'qishga jo'natamiz, o'zimiz ishga jo'natamiz. Mayli, boshqa uchim sentr ham zo'r qilib tayyorlasin, kelsin biz
o'qishga jo'natib beraylik, kesin biz ishga jo'natib beraylik. Boyaga aytganimdek, mana chet eldan yaxshi ishlar topdik, vakansiyalar topdik, lekin unga mos odam topa olmadik. Bu nimani anglatadi? Hali xalqimizni ozgina o'sha sohaga o'rgatish, trening qilishga o'rgatadi. Mana o'shaning uchun ham uchun center qancha ko'paysa, faqatgina til kurslari emas, sohalarda ham o'qitadigan uchun centerlar ko'paysa, bu juda ham yaxshi bo'ladi. Masalan, bitta o'zimni chet eldan olgan bitta insightim bor. Masalan, Dubayga borsangiz yoki Arab Amirligiga borsangiz, taksiga o'tirsak, hindlar taksisi, filippinliklar. Keyin qanaqadir misol uchun kafelarga buga borsangiz, sotuvchilar, hali mahsulotlar, merchandiser deydi, mahsulotlar taxlab yuradiganlar hammasi chetdan kelgan insonlar. O'zini xalqi bunaqa ish qilmaydi. Yevreylarni ham eshitganman. Misol uchun Amerikada ham biz o'sha work interviewdan borib ishlaganimizda, o'sha hali nima deydi, o'zimni hali qitmir odatim bor, kirib ketaveramanda hamma joyga, bir kirib ko'ray, shu odam bilan suhbatlashishim kerak desam, bo'ldi, shu yerdan o'tib bo'lsa ham, bu yerdan o'tib bo'lsa ham suhbatlashishim kerakda. Borib o'sha inson bilan suhbatlashardim, u misol uchun yevrey bo'lib chiqsa, nimani insight olardim. U mana shunaqangi oddiy taksilik yoki sotuvchilik yoki merchandiserlik yoki qanaqadir oddiy ishlar, bunaqa narsalarni qilmaydi. Ularni fikrlashi, biz bunaqaga boshqa millatda ishlatamiz, o'zimiz yuqoriroq levelda yurishimiz kerak deydi. Men ham ich-ichimdan xohlardim qanaqa, masalan, bizda ham o'zbek xalqi, o'zbekistonliklar o'zini ustida ko'proq ishlasa, ko'proq izlanish qilsa, ko'proq masalan, farzandiga o'zi izlanish qilgandan keyin ota-ona, farzandi ham shunga qarab o'rganadi. Farzandini ham ko'proq bilim bersa, uji urvini ko'tarilsa, mana sizga qarabsizki, bizda qoladimi keyin o'sha oddiy sotuvchilik yoki oddiy bir merchandiser, daji taksistlar qolmaydi. Hamma uji rivojlanish taktikasiga o'tgandan keyin, mana onlaynda hamma ko'rdi, internetdan Ukraina hujum qildi bizga. Ya'ni qanday qilib? O'quv markazlariga juda qattiq hujum qildi Ukraina, o'zini o'qituvchilari pop-up bo'lib chiqib kelaverdi reklamalari. Inglisini o'qitamiz, inglisini o'qitamiz, inglisini o'qitamiz. Chunki nimaga? Ukraina shu nima ozgina nimadan aytib o'tib ketaman. Rossiya Qrimni olgandan keyin Ukraina nima qildi? Boylik yo'q, yer osti, yer usti hech narsa yo'q. Intellektual salohiyatni kuchaytiramiz deb proyekt qildi ular. Ya'ni IT sohasiga kuch beramiz, butun xalqimizni IT ga o'qitamiz deb ular ichki anaqasi bo'lgan azar bo'ldi-da, hammasi IT ga yopishdi. Hozir qarabsizki, dunyoda zo'r-zo'r IT ishniklar ham Ukrainadan chiqyapti. Ular mana shu IT yo'nalishida mana O'zbekistonga o'rta osiyoga shunaqangi hujum qilishdi. O'qituvchilar chiqib kelyapti reklamasi, onlayn o'qitaman, onlayn o'qitaman. Bu nimadan dalolat berdi? Bizda o'quv markazlar, bizda raqobat suslashib qoldi. Onlaynni mana e'tibor bersak, juda ham ko'p uchun centerlar to'xtab qoldi. Chiqmadi onlaynga bozorga. Men o'qitaman onlayn deb juda kam o'quv markaz chiqdi. Bu nimadan dalolat beradi? Biz hali o'sha onlaynga tayyor emasligimizdan. Boshqa begona davlat kelib turib bizni bozorda egallamoqchi bo'lyapti. Shuning uchun xohlagan narsam xalqimizni o'sha saviyasini ko'taraylik. Kelinglar, masalan, uchun centerlar yana ham ko'paysin, yana ham birlashaylikda saviyasini ko'taraylik. Yaqinda sizni proyektingizdan juda ham xursand bo'ldim. Tabriklayman. Ya'ni o'sha Cambridge International College'da ochdingiz. Hali oldingizga kelaman, bu haqida kerak menga. Chunki ana Malayziyani olib kelishimizda sizga yordamingiz as qotadi degan umiddaman. Bu nimani olib keladi? Mana siz 800 ta o'rin ajratdim dedingiz. Bu 35 millionlik aholimizga juda ham kamda hali. Yana ham ko'paytirishimiz kerak. Xalqimizni o'sha saviyasini ko'taraylik. Biz ham O'zbekistondan o'tirib turib chet eldagi bozoriga hujum qilaylik. Chet eldagi bozorlariga narsa sotaylik, onlayn ish qilaylik, xizmatimizni sotaylik chet el bozorlariga. Mana shunaqa darajaga qachon chiqamiz? Qachon bizda uchun centerlar ko'paysin, oliy ta'limlar ko'paysin, kollejlar ko'paysin? Anonda uje qarabsizki, biz o'ylagan o'sha xalqimizda O'zbekistonda ta'lim sistemasi ancha ko'tarildi. Ta'lim sistemasi ko'tarildi degani O'zbekiston xalqini saviyasi ko'tarildi degani. Mana shuni xohlayman. Qolgan raqobatdoshlarimizga, boshqa uchun center rahbarlariga tavsiyam deymizmi yoki bir iltimos deymizmi, bir-birimizga tosh otmaylik. Hamma o'zini o'qitish metodikasi bor. Hamma o'z ustida ishlaydi. Lekin kamera boy aytganimda kamerani o'zini hurmati bor, kamerani madaniyati bor. Kamera ortida sizni kim eshitib turibdi? Uni hurmat qilishingiz kerak. Bir-birimizga tosh otishimiz kerak emas. Naborot ushbu bozorni rivojlantirishimiz kerak. Uchun center sohasini rivojlantirishimiz kerak.
mana uchim sentrlar assotsiatsiyasi ochilgan. Kelinglar uchim sentr assotsiatsiyasiga hammamiz birlashaylik. Birlashib qanaqadir loyihalar ishlab chiqaylik. Biz ham research qilaylik. Masalan, mana nimaga chet elda mana sizni nimangizda ko'rdimmi yoki Tim universitetini nimasida ko'rdimmi? Ikki xil universitet bor. Kimdir faqat o'qitadigan bo'lsa, kimdir izlanishlar, tadqiqotlarga moslashgan. Nimaga bizda yo'q shu narsa? Kelinglar uchim sentrda ichida tadqiqotlarni ishlab chiqaylik. Biz ham o'sha deylik, mana shadowing sistemasi kimnidir tadqiqotining mevasi. Biz olib uni kooperat qilib ishlatyapmiz. Buni qarasada o'zimizdan ham nimadirlar tadqiqot ishlab chiqaylik. Bu endi tadqiqot bu moliyaviy talab qiladi. O'sha assotsiatsiya ochilgandan keyin uchim sentrlar assotsiatsiyaning badalini, pullik badal bo'ladi. Badal to'lagandan keyin qanaqadir pul shakllanadi. Bu pul orqasidan tadqiqotlar qilish mumkin, nimadir yangiliklar qilish mumkin. Boyagi yurtdoshlarimiz viloyatdan savol berishdi. Viloyatlarda nimadir ochish mumkin. Boringki kutubxonalar. Mana IT sohasida nima kutubxona yo'q bizda. Men Dubayga borganimda bitta kutubxonaga kirdim. O'sha universitetga tegishli bo'lgan kutubxonaga IT kutubxonasi. Bu yerda ko'rsangiz, hamma narsa IT ga tegishli. Kutubxona deganda men birinchi nuqtai anaqami assotsiatsiyamizga kitoblar, javonlar keladi-ku. Shuna kirsangiz hech qanaqa kitob yo'q, javon yo'q. To есть javonlar bor, ular hammasi o'sha qaysidir kamera turibdi, mikrofon turibdi, nimadir turibdi, kimdir har xil ekspertlar o'tiribdi. Borib savol so'rashingiz mumkin, kompyuterlar turibdi, borib o'tirib ishlatasiz. Mana shunaqa kutubxonalar ochaylik. Buni kim qiladi? Qachon o'sha birlashuv bo'lsa, bir qanaqadir o'sha o'quv markaz sohasida rivojlanishlar bo'lsagina, mana shunaqa natijalarga erishamiz.